jalapitga o'xshab to'ra yag'laysan. Dumingni likillatib jalapitga kelasan. Variantini beraver, baribir qilmayman buni. Variant beraver. Sen qanaqa sarf qilasan? Ayt. Variantini berman, to'ra yag'laysan. O'zing senga 150 ta sarf beryapman. Variant deb turibsan, sen qanaqa sarf qilasan? Ayt, o'zing aytchi, mana xalq ko'ryapti, 4 ming odam ko'ryapti seni qanaqaligingni. Sarf deb qanaqa sarf qilasan? Ayt, o'zing aytib chiqil. Qanaqa sarf qilasan, aytchi? Hech demay seni. Qanaqa sarf qilasan? Ey. Vannaga kirib, tursuchan bo'lib cho'milasan. Tursuchan bo'lib. Tursuchan bo'lmasang hisobmas. Bor. Variant ber. İyi. Zeyba qilin variant so'ra. 3 ta variant tanlab olish bitta. Senga 50 ta variant berilmaydi. Bo'pti, mash holatingda kirib cho'milasan dushga. İspitanagacha shu holatingda ustingdan suv quyib o'tirasan. İspitanagacha. Mana, bor. Ashi ustu oshing bilan suv quyib o'tirasan ispitanagacha. Mana 3-chi shartim. Yana ko'rib turibsizlar, xalq men halol o'ynayapman. Turgan joyda vav deb qo'ydim, xuy sinim dedim. Xuy sinim dedim unga ham. O'zingni bechorani yoqma, variant. Bechoran emas, bu yerda ko'r odamlar yo'q, bu yerda iflit odamlar yo'q, bu yerda realni odamlar o'tiradi bu yerda. Paxtakor, paxtakor variantini ber, paxtakor. Ey, kampir. Variantini ber. Jalabitga o'xshaysan. Gapda shart desh, birinchi shart. Ikkinchi shart, kallingda bitta tarelka sindirib berasan. Bitta tarelka sindirib berasan, kallingda qo'yib. Uchinchi shart, dushga kirib shu holatingda cho'milib berasan. Uchta shart. Yo'q, variant berasan. Ayt o'zing shart ayt, men bunaqa shart qilamanda. Aytchi. Bir variant. Variant 3 ta shartdan iborat xolos. Qara, yana bitta variant beraman. Ustuvoshingni kiyib turgan ustuvoshingni qaychilab yitib, mash yerda, mash ustuvoshingni yirtib tashlaysan. Chetda. Mash yerda yitib. Yo'q. Yo'q. Yo'q, ustuna suqiyam. Bitana getirdim. Ola, hamma ekan. Biz ko'raylik. Ispitaniya bo'lguncha. Bizam mazza qildim. Baniya holating emas, shu holatingda senga baniya mana deganim yo'q. Mash holatingda ustingdan suv quydim mana. Mashitda ham tayyadim seni. Og'alar top 1 ga podpiska qilib qo'yinglar, og'ajonlar iltimos. 820 ta odam bo'pti. Top 1 akamga podpiska qilinglar. Mana mash holatingda billa cho'milamiz. Billa cho'milamiz. İspitanay. O sen vaqt o'tib ketyapti, sen uni tog'ran surguningcha. Qachon quyishni boshlaganda hisoblanadi? Banya hala topchiq. O'g'lar hamma layk ursin. Layk do'stlar. Men seni savobga qo'yapman, seni cho'miltirib. Qisay, dalbayo. Savobga qo'yapman, shuni. Savobga qo'yapman. U dunyoda savob qilgan deb aytgan meni. Az bezut qo'yamiz. Savobga qo'yapman meni cho'miltirib. Hammalaring ustidan quy. Aziz yurtlarim. Soatim. Ona endi yetdiqding. Qancha tivar. Sas soat endi nima qiladi u birov biladi. 3000 so'mlik soatku. 3000 so'mlik soat. Qo'sh o'xshagan. Cho'mil. Tomsalaringga ham quy suvdi. Çobu minnen havap bulsun. Nima? Havap buladı seni çomutur yapmam min. Bokumu yapsam. Çomut. Çomut. Çomut havap buladı. Kuyu yelkeleyinden hem kuyu bitti. Seni körme yapsın. Kandı çomut yapsan. Kutvaçı. İspitanani kutma, ispitanani kutma, quy. Quy ponni, qonningdan emas. Hadi tomsinga quyorma, yelkalaringdan quymu, qo'ltiqlaring tayyan sasib ketgandir. Savobga qoldim, tog'alar men. Qo'ymas. Savobga qoldim dedim, turib.
Çünkü ben bunu savup ki kaldım. Toğlar.